Assalomu alaykum, Cherry Ademaster Olmazor filiali obunachilari. Xudo xolisa biz o'zimizning ish kunimizni boshlab olganmiz. Hammanglarni yangi yil bilan tabriklayman. Yangi yilimiz hammamizga baxt, quvonch olib kelsin. Xudo xolisa obzorimizni boshlaymiz. Obzorimizda bugun yangi modelimiz Arizo 8 Pro modelimiz. Bu full varianti, ikkinchi pozitsiyasi, to есть mashinamizni ko'rishingiz mumkin. Qanaqa rang, chiroyli, необычный rangda chiqqan. Бесключевой доступлari sensorda bo'ladi, даже незаметный. Bunday olib qaraydigan bo'lsak, qani. Даже незаметный bir xil aytadi. Бесключевой dostupi bormi deydi, kelib so'raydiganda bo'ladi bizdan. Mashinani shuma izolyatsiyasiga umuman gap bo'lishi mumkin. Bunday qaraydigan bo'lsangiz, qarang. Такой легкий. И yopilishi ham. Вообще shikolat mashina. Keling, mashinani bitta ichlarini ko'rsatib o'tasiz. Ichlari полностью eko ko'jadan qilingan mashinalarni rullarida, oldi orqa sideniyada ikkita bokovoy, oldi lobovoy, orqa lobovoyda o'zi isitish sistemasi bo'ladi. И undan tashqari oldi передний sideniyamizda обдув сидений bo'ladi. Mashinamizda также беспроводной зарядкamiz bor. Undan tashqari mashinamizda как бы nima deydi, полностью svetodiodlar bilan jihozlangan bo'ladi. Elektropaketlariga agar ahamiyat beradigan bo'lsak, elektropaketlari sideniyani shu yerda o'zida joylashgan. То есть удобный, как подмерз. А eshiklarning uchkalariga ahamiyat bersangiz, bu уже klassika. Aytishimiz mumkin, klassika. Juda ham boshqacha ishlangan. Полностью ko'jalari shitый bo'ladi, o'ziga tikilgan ko'jalari. Xohlasangiz bu yerni полностью o'chirib qo'ying. O'zi yoqsangiz ham bo'ladi. Bu yerda sizni, например, ekraningizni yorug'ligini tushirib, o'chirish shu yerda o'zidan и звукni ham shu yerda o'zidan to'g'irlasangiz bo'ladi. Rullarimiz juda ham chiroyli, elektrousилительный rul bo'ladi. Rulimizda joylashgan cruise control, undan tashqari mashinada multimediani boshqarishi bo'ladi, bu yoq tarafdan bo'ladi. Signallari ham juda ham chiroyli. Как mashinalarda bo'ladi, o'ziga yarashmaydigan signallar bo'ladi. Bu yerda уже вообще boshqacha. И mashinamizda plus panoramный shtorный lyuk bo'ladi. Oxirigacha panoramный shtorный lyuk bo'ladi. Bu yog'ida nima deydi? Как бы moment, ключ momentingiz bo'ladi. Ochganingizda svet yonadi. Ayollarimizga eng kerakli narsa. Не только что ayollarimizga. Har bitta o'zini уважать qiladigan erkak kishi ham qaraydi oynaga. Bu yog'i bari kerakli narsa. Bu yerda bizda skrytый podstаканникimiz joylashgan. Skrytый podстаканникimiz ikkita suv uchun joylashgan. Bu yerda как бы karmashka. Bu yerni o'ziga ham qo'yib qo'ysangiz bo'ladi. Например, bu yerda o'tiradigan odamga bu yog'i ham удобный, telefon qo'yishga. И беспроводной зарядкасы Type-C и USB bo'ladi. Joystiklar robotizirovаны joystikda bo'ladi. Ikki xil rejimda harakatlanadi. HEV и EV. То есть gibrid model bu уже полностью. Bu yerda mediani boshqara olasiz, ovozlarni ko'tarib, pasaytirib, shu yerda o'zidan bo'ladi. O'zida mod bor, 3 xil rejimda harakatlanadi. Sport, eco и normal 3 xil rejimda harakatlanadi. Mashinamizning o'zida 360 kamerasi bo'ladi. 360 kamera, полоса удержания, слепой zona datchiklari bo'ladi o'zida mashinani. До такой степени mashina zo'r. И ahamiyat berasiz, kolonka akustikalari полностью Sony bo'ladi. Sony odamlar ahamiyat beringlar. Sony самая проверенная firma biz uchun. И oynalari ham двухслойный oyna bo'ladi. Kolonli двухслойный oyna. Ikkita qavatdan qilingan bo'ladi. Kolonli двухслойный oyna. Bir ahamiyat bering. Eshikdan tushganingizda Arizo. Eshikdan tushayotganingiz hozirmasiga yoqimi? O'ziga tushtiradi. Ancha boshqacha vida, bogatost berib turadi mashinaga. Mashinaning o'zida 360 kameralari bor, слепой zona datchiklari bor, rakovoylarida. Mashinaning orqa radlarini ham ahamiyat beramiz, keling. Mashinaning orqa radiga ahamiyat beradigan bo'lsak, orqalari ham keng, полный eko koja qilingan, sidenlari ham. Orqa ikkinchi qatorimizda ham konditsioner deflektorlari joylashtirilgan. Sidenlar o'tirishga ham ancha удобный. То есть bu yo'llar ancha tushgan bo'ladi, bemalol joylashib o'tirib olsangiz bo'ladi. Mashinaning o'zida airbaglar joylashgan. Mashina самый безопасный mashina. Cherry modellarining hammasi самый безопасный mashinalarga kiradi. То есть crash test bo'yicha mashinalarimiz statistik, o'rtacha statistikada undan 7,5 olgan mashinalar hisoblanadi. Keling, mashinani bu yoq tarafdan ko'ramiz. Mashinani ikkita tok oldirish joyi bo'ladi. То есть bittasi uyda oldirishingiz uchun, bittasi ko'chada. Например, быстрый зарядкаlarda oldirishingiz uchun. Ikki xil zaryadka.
Mashinani bagajlariga keldik. Eng qiziq joyi bagajimizda qancha? Bagajimizda общий 500 litr. Shunaqa katta keng bagaj bo'ladi. Plus o'zida subwoofer joylashgan. Plus joylardan bittasi o'zida subwoofer joylashgan bo'ladi. Bagajimizda dakatka полноценка bo'lmaydi. Har bitta tokli yoki gibrid modellarimizga o'xshab, bu yerda уже balonchik. Boya aytib o'tgandek, u uchun zaryadka dedim. Komplektatsiyamizda o'zida zaryadkasi chiqadi. Komplektatsiyamizda zaryadkasi uy uchun bo'ladi. Bemalol ishlatsanglar bo'ladi. O'zini komplektida bor. Mashinamizning bagaji yopilishiga ham ahamiyat berasiz. Bo'ldi. Вообще zo'r. Shumka qilingan. Односторонний o'zida shumka bo'ladi. Bu yoqdan benzin to'ldirasiz, nari tarafda tok. Nimaga ikkita deb anaqa g'alati bo'lib qoladigan odamlar uchun, как bilmaydi, ayollar uchun aslan. Orqa taraflarini ko'rsatdim. Orqada ham, kстати, xuddi shunaqa kolonkalar qo'yilgan. Ahamiyat beradi dizaynlarga. Juda boshqacha yonadi. Mashinada sizga yana plus tarafi balonlariga ahamiyat bering. Balonlari всесезонный balon qilingan. Quyma diska qilingan o'ziga. Juda ham chiroyli dizaynlariga yuqashib ketgan bo'ladi. Faras LED bo'ladi. Mashinamizning farasi. Mashinamizda общий zapas xodi 1400 km bo'ladi. Общий zapas xodi 9 da yuradi, 150 km-gacha yurib bera oladi bemalol mashinamizda. Undan tashqari ko'pchilik qiziqqan savol, mashinamizning benzin rasxodi. Benzin rasxodi qancha bo'ladi? Bu mashinalarimizning benzin rasxodi 3.9 litr bo'ladi. 100 km ga 3.9 litr yeydi. Keling aka, yana bitta narsa qolib ketibdi. Endi bitta ham deyolmaymiz bu yerda. Mashinamizda plus ko'pchilikni hayratiga sabab bo'lgan narsa mashinamizdagi aromatizator. То есть mashinaning o'zida aromatizator joylashgan. Tak, 3 xil aromatizator bo'ladi mashinamizda. Свежесть, tashqari yana 3 xil o'zida bo'ladi. Har bitta kapsulamizda shunaqa holatda chiqadi. Bu kapsulalarni keyinchalik tugagan taqdirda ham sotib olsanglar bo'ladi. Bu o'zi nima uchun qilingan? Bu mashinamiz uchun eng kerakli narsalar deya olaman. Потому что inomarka zo'r mashina, hammamiz ham har doim mashina ichiga zo'r qarolmaymiz. Bu narsa sizga foyda beradi. Oldingizdagi, например, odam olib ketayotganingizda mashinangizda endi har xil situatsiyada bo'lasiz. Bunday olib qaraydigan bo'lsangiz. Bitta qo'shasiz, уже havo чистый siz uchun. Mashinani, например, suxuy tuman qilmaysiz, hidini ketkazish uchun. Bu sizga kerak narsa demoqchiman. Просто takka emas bu ham. Mashinani o'ziga shunaqa qilib yonida joylashtirib qo'ysangiz bo'ladi. Men har doim qiynalaman shu narsaga. Dальше davom etamiz. Mashinamizni qarang. Old облицовкasiga ahamiyat berasiz. Mashinamizning old облицовкasi ancha boshqacha qilingan. 2025 mashina versiyalari ancha-muncha zamonaviy vid berib turadi. Mashinalar old решеткалari ham ancha boshqacha. Mashinamizda o'zida panoramный шторный люк, полоса удержания, 360 kamerasi bo'ladi, o'zida как бы скольжение bo'ladi, датчик дождя, hamma funksiyalar bilan jihozlangan mashinamizda. Xudo xolisa bizda sotib olishingiz mumkin. Kelib avtosalonimizda bir kun ichida o'zingizlarning nomingizga rasmiylashtirib mashinani olib chiqib beramiz. Mashinamizning to'lov usullari, hozirgi to'lov usullari 2025 uchun hozircha eski uslovlar hali ham turibdi. То есть qanaqa? Стандартный kredit условияsi. Standartniy kredit условияsi olishingiz mumkin. Naqdga, lizingga, перечисление firmalarga olib ketsanglar bo'ladi bemalol. Hammasini bir kunda hal qilib bera olamiz. Hammanglarni Cherry Adamaster Olmazor filialida kutib qolamiz.